Mana endi местный xunajillarni, buqalarni olib, endi qo'y qatoriga o'tdik. Hurmatli aka ukalar, 21 yanvar 2026 yil, Toshkent viloyati, Qibray tumani, Sho'ro, O'nqo'rg'on mahallada joylashgan Sho'ro mol bozoridamiz. Qo'y qatoriga o'tdik. Layklarni ayamasdan bosinglar, kommentariyada izohlarni qoldiringlar. Mana sekin boshlaymiz endi. Haftani chorshanba kuni. Mana boshladik. Assalomu alaykum. Necha puldan so'rayapsiz, aka? 4 milliondan kami bor. Mana. Bozor qancha qilyapti, aka? Ikkitasini 6,5 ga bermayapsiz. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz ham. Shu sotaverasiz, charchamay. Mana keyingi soliqlarimizni yoshidan so'raganlarga. Necha puldan so'rayapsiz, aka? Bu ikkalasi 6 milliondan. Bular ona bolaga 11 million. Bozor qancha qildi? Bular 10 million qilishyapti. Bularni 8 million 300 qilishyapti. Berilmadi. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz ham. 93lik. 93lik. 197. 397. 30 30. 30 30. Aloqaga chiqib, mana savdo qilsanglar bo'ladi. Rahmat, aka, bozoringizga. Mana keyingi qo'ylarimiz. Qiz bolalari ham bor, o'g'il bolasi ham bor. Necha puldan so'rayapsiz, aka? Narxlarni? Bular sotilmaydi. Sotiladiganlar bular. Qo'chqormi hammasi, aka? Qo'chqor. Necha puldan so'rayapsiz? Ha? 5,5 dan so'rayaptilar. 4,5 dan qilib. 4,5 dan qilishayotgan ekan, bermabdilar. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz ham. Ayting, aka. 90. 548. 93 548. 29. 29 29. Aloqaga chiqib, mana savdo qilsanglar bo'ladi. Mana ikkita bo'g'ozimiz. Assalomu alaykum, aka, necha puldan so'rayapsiz bo'g'ozlarga? 12 million. 12 milliondan so'rayapsiz. Nechinchi qorin? Ikkinchi qorin. Ikkinchi qoringa. Mana. Bozor qancha qilyapti, aka? Bozor 20 million. Ikkalasini. Ha, mana tishlarini ham ko'ring. Mana tishlar. Mana tishlari. Mana bu uchinchi qoringa bo'g'oz. Bu uchinchi qoringa bo'g'oz ekan. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi, aka? Ayting. 99lik. 810. 810. 51 53. Mana aloqaga chiqib savdo qilsanglar bo'ladi. Ikkinchi qorin, uchinchi qorin. Rahmat, aka, bozoringiz bersin. Keyingi qo'radagi qo'ylarimizni. Assalomu alaykum, aka, necha puldan so'raysiz? Bularni, aka, 5,5 dan, kattalari, kichkinalari 4,5 dan. 4,5 dan 5,5 gacha bor. Surxondaryoniki, aka. Surxondaryoni qo'ylari mana. Bo'g'ozlari ham bormi, aka, ichida? Yo, bular hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor, a? Bo'g'oz qiladi lekin. Hammasi qo'chqor ekan. Qiziqqanli nomer qo'yamiz ham. 94lik. 94lik. 832. 832. 82 82. 82 82. Hammasi qo'chqor ekan bular. Bu yo soliq qatori edi yoki o'shanga. Endi qo'chqor. Charchamang, aka. Mana keyingilarimiz. Bularni qaranglar. Assalomu alaykum, aka. Necha puldan so'raysiz? Bularga mana bularga 12 milliondan so'rayapman, aka. 12 milliondan so'raysiz. Uchtasiga 12 million, man ikkitasiga 10 milliondan so'rayapman. Ikkalasiga 10 milliondan so'rayaptilar. Bularga 12 million. Hammasi bo'g'oz, aka. Hammasi bo'g'oz, qo'chqor bilan yurgan. Qo'chqor yurgan. Hammasi bo'g'oz. Nechinchi qoringa bo'g'oz, aka, bular? Mana bu birinchi qorin, mana bu ham birinchi O'ziga qorin. o'zim ham ish Mana bu qilolmayman. ikkinchi qorin, aka. Bular Mana bular birinchi qorin yurgan. qiziqqanli nomer qo'yamizmi, aka? Ayting. 97. 97lik 733. Rang kelmagan. 83 33. Bozor astoydil qancha qildi, aka, bularni? Bozor asoqot, bitta qot, man bitta bermoqchi. Bittada sota olmoqsiz. Mana aloqaga chiqsanglar, savdo qilaverasizlar. Rahmat, aka, bozoringizni bersin. Mana keyingi qo'ralarimiz. Savdo bo'lyaptimi, aka? To'rtdan kami bor. Kami bor. Kelishtirib o'tadigan joyi bor. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz ham. To'rtdan kami bor deyapti. Nomer qo'yamiz ham, aka. Harakat ishla. Tamam. Siz ayting. O'g'limga o'ting ayt. 99lik 793 33 84. Mana aloqaga chiqib savdo qilsanglar bo'ladi. To'rtdan kami bor deyapti. Mana keyingi qo'chqorlarimiz. Assalomu alaykum, aka. Necha puldan so'raysiz? 4,5 dan boshlab 5,5. 4,5 dan boshlab 5,5 milliongacha ekan. Qatti qo'ylari bilan, aka? To'labeni qo'chqorlari mana. Bozor qancha qilyapti, aka, so'zasiz? Sotyapmiz. 4,5, 5, 5,2. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz ham. Ha, Bu shu sotaverar ekanlar. Uni sotamiz. Charchamang hozir. Yo'qda, tegi yo'q. Mana keyingi qo'chqorlarimizni. Bularni qaranglar mana. Aka, nechi puldan so'rayapsiz jonivorlarga? 6 milliondan so'rayapti. 6 milliondan kami bor. Qayoqdan kirib kelgan bular? Qirg'izdan kirib. Qirg'izdan kirib kelgan mana. Orqalari. Bozor qancha qilyapti aka? 5,5ga sotib qolamiz. Uni 5,5 ga sotdingiz. 5,5 ga sotibdilar. Ikkitasini 53 dan berib yubordingiz. 5 million 300 dan sotib yuboribdilar. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi aka? Ayting. 99lik. 99 818. 818 74 87. 74 87. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Mana keyingi qo'chqorlarimiz. Assalomu alaykum aka, nechi puldan so'rayapsiz? 6dan. 6 dan so'rayapsiz. 6 milliondan so'rayaptilar. Bozor qancha qildi aka? Bermadingiz. 10 million qildi ikkalasini. 5 milliondan 10 million qildi, bermabdilar. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? Ayting aka. 97lik. 97lik 199. 199 31 88. Aloqaga chiqib mana savdo qilsanglar bo'ladi. Nechi puldan so'rayapsiz aka? 6,5 dan kami bor. Bozor qancha qildi aka ularni? Bermayapsiz. Qiziqqanlik qo'yamiz ham nomer. Ayting aka. 99lik 853 82 83. Mana qo'chqorlar. Yana bor aka, yana bor. Tegi serob ekan. Aloqaga chiqib savdo qilsanglar bo'ladi. Mana keyingi qo'chqorlarimiz, keyingi qo'razaga. Assalomu alaykum aka. Nechi puldan so'rayapsiz qo'chqorlarga? 7 million. 7 milliondan kami bor. Bozor savdo qildimi aka? 7 milliondan. Astoydil. Ularni 6,5. Bozor astoydil savdo qildimi aka? Ha, Nechi pul qilishyapti? 6,5. Bermadingiz. Qiziqqanlik nomer qo'yamizmi? Yo'q. Aytib qo'yavering. Men nomerimni qo'ygandan keyin 300 qilgan ishim ko'pchilik. Lekin uka Bolalarniki Yo'q, bezovta bo'lib qolaman. Men bozorga olib chiqaman. uki muki bormi? Yo'q. Kim nomerim? 99lik 952 954 4 4 0. Aloqaga chiqib mana savdo qilsanglar bo'ladi, lekin juda sifatlilar ekan. Rahmat aka, bozoringizni bersin. Mana keyingi qo'ralarimiz. Assalomu alaykum aka. Nechi puldan so'rayapsiz qo'chqorlarga? 4,5, 5 o'ziga qarab. 4,5 milliondan boshlanadi, 5 milliongacha. Mana. Maydalari arzon. Maydalari nechi pul aka? 3 milliondan a? Savdosi bor mana 3 milliondan kami bor deyaptilar. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz ham. 93lik 568 42 41. Aloqaga chiqib mana savdo qilsanglar bo'ladi. Mana keyingi qo'chqorlarimiz. Assalomu alaykum aka, nechi puldan so'rayapsiz? 4,5dan kami bor. 4,5 dan kami bor. Bozor qancha qildi aka savdosi? 8dan quvvat bor aka bular. 5tasi. 5 tasini 3 million 800 dan bermayaptilar bir joyga. Qiziqqanlarga nomer qo'yib qo'yamiz ham. 97 lik aka. 97 lik 756 756 43 43. Aloqaga chiqib mana savdo qilsanglar bo'ladi. Доставка lar bor. Bor, hammasi bor. Aloqaga chiqib so'yib berish ham bor ekan. Servis xizmatlari bor. Rahmat aka, bozoringizni bersin. Aka, nechi puldan so'rayapsiz? 6dan kam bor, aka ko'ring. 6 milliondan kami bor. Mana kashtanlar. Bularni qaranglar. Bozor qancha qilyapti aka? 4,5 qotdi aka. Mana shuni 4,5 ga bermayapsiz. 4,5 ga bermayaptilar mana. Qiziqqanlarga nomer qo'yib qo'yamizmi? 99lik 700 700 71 0. 71 01. Доставка lar bor. Aloqaga chiqib mana savdo qilsanglar bo'ladi. Mana qo'ylar. Mana keyingi qo'chqorlar, bularni qaranglar mana. Aka, nechi puldan so'rayapsiz bularga? 4 million 800 dan so'rayapsiz. 4 million 800 dan so'rayaptilar mana. Bozor qancha qildi aka? Soni nechta? 6 ta ekan. Qiziqqanlarga nomer qo'yib qo'yamiz ham aka. Shut sotaverasiz. Shut sotaverar ekanlar mana. Mana keyingi qo'radagi qo'ylarimiz. Aka, nechi puldan ekan? 4,5dan. 4,5dan kami bor. Mana. Bozor qancha qilyapti, aka? 37dan qo'yapti. Bermadingiz. 3 million Voy, 700 dan qo'y qilyaptilar, tepasi bermabdilar. nechi? Bularni qaranglar. Ha, Ko'rib tezroq ovurasi. bo'l. Qiziqqanlarga nomer qo'yib qo'yamizmi, aka? Bo'p, tezroq kel. 90lik. 90lik 953 953 80 03. 80 03. Dastavkalar bor. Yo'q, dastavka. Dastavka yo'q. Rahmat aka, charchamang. Mana keyingi qo'chqorlarimiz. Assalomu alaykum. Aka, nechi puldan so'raysiz qo'chqorlarga? 5 dan kami bor. Bozor savdo qildimi? Nechi puldan qildi? To'rttalasini 13 million qildi, bermadingiz. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz ham. Aytib qo'yavering. Shu sotaverar ekanlar. Charchamang aka. Puliga nechi puldan so'raysiz, aka? 5,5ga 5 milliondan so'rayaptilar mana. Bozor qancha qildi, aka? 4 million 200 dan 4 million 300 qilyapsiz. Buni 5 million qilayotgan ekan. Mana qo'chqor. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? Ayting, aka. 97 300 33 03 63. Yana bor bulardan. Tegisroq. Ismingiz? Sultonmurod. Akamga aloqaga chiqsanglar 24 7 aloqadasiz. Borib laketsalar tashlab beradilar, borib ko'rib olaverasizlar. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Mana keyingi qo'chqorlarimiz. Assalomu alaykum aka, nechi puldan so'raysiz? 4,5dan kami bor. Mana qo'chqorlarni qaranglar. 3 million 700 dan hammasini bir joyga qo'yayotgan ekan. Soni nechta, aka? 11 ta qolibdi. 3 million 700 dan bermayaptilar. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? Ayting. 95lik 835 07 79. Aloqaga chiqib mana savdo qilsanglar bo'ladi. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Mana keyingi qo'chqorlarimiz. Nechi puldan so'rayapsiz, aka? 5,5 dan kami bor deyaptilar. Bozor qancha qildi, aka? Bermadingiz. 9,5 dan qo'yotgan ekan bozor, ikkalasini bir joyga bermayaptilar. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz ham. Ayting, aka. 94lik 676 08 00. Yana bormi bulardan? Tegi serob ekan. Aloqaga chiqib mana savdo qilsanglar bo'ladi mana shunaqalardan. Mana keyingi qo'radagi qo'chqorlarimiz. Assalomu alaykum aka. Nechi puldan so'rayapsiz? 6 milliondan so'rayapti. 6 milliondan kami bor. Ha, kelishtirib beramiz. Kelishtirib beradilar. Bozor astoydil savdo qildimi bularni? 5dan bermadi. Bir joyga 5 millionni hammasini qilib bermabdilar. Soni nechta, aka? 19 tani 5 milliondan qilibdilar, bermabdilar. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz ham. 93lik 591 591 77 37. 77 37. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Mana keyingi qo'chqorlarimiz. Assalomu alaykum. Nechi puldan so'rayapsiz, aka? 7dan. 7 dan 7 milliondan 7,5 milliongacha. Mana bularni qaranglar kattaligi. Bozor qancha qilyapti, aka? 5-6dan so'rayapti bir joyda. 5 milliondan so'rashyapti. 5-6dan. 5 u 6 dan 5 million 600 dan bir joyga so'rayotgan ekan, bermayaptilar. Mana savdo bo'lyapti 5. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi, aka? 94 94lik 025 025 83 83 92. 92. Xudo biladi. Mana savdosi bor. Yo'q. Aka, nima dedingiz? 4 bo'ldi, baraka. Ber endi. Pulni naqd So'raman. Ha. Qo'ling olasan, bo'lmasa qo'y qol. Pattasini beradi. Og'ada, xo'p deng, ikkisini ikki qilmay, ma. Sotdim ber. To'xtang, to'xtang. Ma. Uchun men bir marta yursam hisob. Aka, syomkani o'chirib tursin. Mana hammasi so'da bo'layotgan ekan mana. Uni ham qo'shishdan farq yo'q. 55 yo'q senga. So'dasi tushmayapti. Mana shunaqa odamlar ham borda, yog'otgandek gapiradigan. Nechi puldan so'rayapsiz doda bularga? Ayting. Ha? Nechi puldan, aka? 5 milliondan kami bor. Bozor savdo qildimi, aka? Nechi pul qildi bozor, aka? Bermadingiz. Qiziqqanlik nomer qo'yamizmi? Ha? Imkoni yo'q. Shu sotaverar ekan. Charchamang, aka. Mana baraka bo'tganlar. Qaysi baraka bo'tdi, aka? Nechi pul bo'tdi? 3 million 400 bo'tgan ekan mana shu. Savdosi bitmayapti. Mana keyingi qo'chqorlarimiz. Assalomu alaykum. Nechi puldan so'rayapsiz, aka, qo'chqorlarga? 6 milliondan so'rayapsiz. 6 milliondan so'rayaptilar mana. Bozor astoydil qancha qilyapti, aka? 5 million 200 dan sotdingiz. Qiziqqanlik nomer qo'yamizmi, aka? Nomeringizni ayting, aka. 97 590 40 00. Mana sotilgan 5 million 200 ga ketdi. Mana shu qo'chqorimiz. Mana keyingi qo'chqorlar. Nechi puldan so'rayapsiz, aka, qo'chqorlarga? 5 milliondan kami bor. Bozor qancha qildi, aka? 9 million qilyapti. Ikkalasi 9 millionga bitmayapti. Qiziqqanlarga nomer qo'yib qo'yamizmi, aka? 99lik. 99lik 646 646 0072. 0072. Aloqaga chiqsanglar, dastlabkilar bor. Bor. Samarqand qo'ylar. Samarqandni qo'ylari. Rahmat, aka, bozoringizni bersin. Mana keyingi qo'zilarimiz. Orqalarini qaraylik, dumlaringlarni. Assalomu alaykum, aka, nechi puldan so'raysiz qo'zilarga? Optimiga bo'lsa 308 deyapti. Nechtaga? O'shiga 16 ta bor. 16 taga 3 million 800 deyapsizmi? Kelishdi. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? 95lik 95lik 010 90 010 90 90 05. Aloqaga chiqib, mana qo'zilardan savdo qilsanglar bo'ladi. Mana keyingi qo'chqorlarni qaranglar. Assalomu alaykum, aka. Nechi puldan so'rayapsiz qo'chqorlarga? 5 milliondan qilyapti. Bozor 5 milliondan qilyapti. Nechi pul so'rayapsiz? Bo'lsa beramiz. 5,5 dan bo'lsa sotaman deyaptilar. Soni nechta, aka? 19 ta. 5 millionga qilyapti hammasini bir joyga. Bermayaptilar, 5,5 bo'lsa sotar ekanlar. Qiziqqanlarga nomer qo'yamiz ham. Ayting. 99lik 99lik 473 473 34 34 34. U qator ham sizniki. Mana bu yoq tomonni ham olib beraman. Yoqqanini tanlab savdo qilsanglar bo'ladi mana orqalari. Mana keyingi qo'chqorlarimiz. Assalomu alaykum. Aka, nechi puldan so'rayapsiz? O'zini qancha berasiz? Mana orqalari. Nechi puldan ekan, aka? Nechi puldan so'rayapsiz? 5,5 million deyapmiz, kami bor, kelishtirib beramiz. 5,5 milliondan so'rayaptilar, kami bor ekan. Bozor qancha qilyapti, aka, savdosi? Mana bular. Ha, aka. Bozor qanchadan qilyapti? Mana savdosi bor. Qo'shmayman, rostdan. Bering, aka, bozor. Ber endi. Bering. Rostdan qo'shmayman. Hali sira so'raganimga qo'shadi deb o'ylayman. Qaysini qilyapsiz, aka? Nechi pul qildingiz? 9 million qildim. Ikkalasini. Mana shu ikkalasini 9 million qilibdilar. O'zim ham qolgan qo'y. Qiziqqanlik nomer qo'yamizmi, aka? Shu sotaverar ekanlar. 9 millionga bitmayapti. Mana keyingi qo'chqorlar. Assalomu alaykum, aka. Nechi puldan so'rayapsiz qo'chqorlarga? 5,5 so'rayapmiz. 5,5 dan kami bor. Bozor qancha qilyapti, aka? 4,5 dan bir joyga. Soni nechta? 10 ta. 4,5 ga bir joyga bermayaptilar. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? Ayting. 99lik 327 93 88. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Mana keyingi qo'chqorlarimizni, ularni qaranglar, dumbalilarni. Assalomu alaykum aka. Necha puldan so'raysiz qo'chqorlarga? 7 milliondan 7,5 milliongacha. Bozor qancha qilyapti aka? Taqalgani. 6 million 6,5gacha qilyapti. Bermadingiz. Bermadi. Qiziqqanlarga nomer qo'yamizmi? Qo'yamiz. Et. 99lik 327 327 93 93 88. 88. Aloqaga chiqib, mana savdo qilsanglar bo'ladi.